Geçen gündem ustaz ben konuşkanımızda minde bir dastur var dedim. Onu atı ikinci miyye dedim. Sizi yazıyken kitaplar izge cüce kette fayda bir adıp şüntü verdim. İşlet için başlayamadılar. Cüce makul buldu. Ve o şey dasturunu otası neyimiz oğlum bugün Zettel Kastin digen. Onun kitabını oku genekeller. Bitti de beni düşündüler. Yani nümü için bu dasturda muhumligini, ahamiyatını, nümü için ikinci miyye dasturu icatkarge kançali zarurligini. Yani hakikaten bu katalizatör vasfasını bacarışını düşündüler. Şunu demeye ettim de. Bozu ben siyasetçi ben dedim. Lekin şu salpel düşünüşümge mana shu dasturni yordami katta deb o'zim yozgan narsalarni bir-biriga bog'langan holatlarni ko'rsatdim ustoz ko'rib haqiqatdan bularni men gapirganman dedilar-da. Qanaqa u ikkinchi miya menga nima funksiyasini aytib bera olasizmi? Qiziq bo'ldim. Mavzularni bir-biriga bog'laydi. Ya'ni siz yozib borasiz. Masalan, platonistni ichiga kirsangiz, ichida o'sha determinizm bor, misol uchun. Uni ichiga kirsangiz, u bo'yicha qaysi olimlar e'tiqod qilishi, misol uchun. Ya'ni o'zingiz ko'rasiz buni va u ko'rinadi yaqqol. Mana bu YouTube kanalimdagi oxirgi ikkita dars oldim. Shu 15 minutda tushuntirilgan o'sha dastur bo'yicha juda sodda bir ko'rib chiqsangiz ham bo'laveradi o'zi. Hozir virus kabi tarqalyapti dunyoda. Yirik kompaniyalarni rahbarlari ham ishlatyapti. Men ham anchadan beri ishlataman. Men ishlatayotgan dasturlar ichida eng qimmatlisi, ya'ni qiymat jihatdan, narx jihatdan emas, qadriyat jihatdan eng qimmatlisi. Daje ChatGPT'dan ham ustun. Men oldin ChatGPT 4 chiqqanda, hozir meni hamma savolimga ChatGPT javob beradi, lekin bu chiqqandan keyin men aytganman, eng qimmatlisi bu ekan deganman. Vaholanki, insonni samaradorligiga doir 100 dan ortiq dasturlarni ishlatganman va bu bo'yicha ko'p dars o'tganman. Eng zo'ri shu Obsidian, mutlaqo. Hozir ham ekranimni chap tomoniga qo'yib olganman. Kerakli narsani siz miyangizdan qanday test topasiz, bundan ham xuddi shunday test topa olasiz. Va bir-biriga bog'liqliklar bilan o'rgimcha to'g'riga o'xshaydi-da bu mana bu nuqta mavzu mana bu mavzularga bog'liq degan narsani chiqarib beradi. Bu bo'yicha fikrlash oson. Ajoyib qiziq narsa ekan, lekin men bu narsalarga sal yopiqroq qarayman, lekin u tabiiy jarayon. Zana hatto ongimiz, miyamiz qog'ozlarga ko'chdi. Endi bunaqa programmalarga ko'chyapti-da. Misol uchun nimaga Platon Suqrot yozdirmagan yoki bizani tariximizda ham hadislar yozilmagan? Buxoriy hadis yozayotganda qarshi chiqishgan unga, buni yodlab qolish kerak, yozish kerak emas. Platon ham yozdirmagan birorta anaqani, Suqrot ham. Suqrotni gapi bor, u yozishni yomon ko'rgan. Nimaga yomon ko'rgan desa, Suqrot yozish xotirani zaiflashtiradi, fikrlashni engallaydi degan gap bor Suqrotda. Uni fikri bo'yicha yozish misol uchun xotiraga qattiq ta'sir qiladi. Misol uchun Buxoriygacha odamlar hadislarni yoddan bilganda, yozilish boshlagandan keyin kitoblarga ko'chgan insonlarni xotirasi. Hozir endi umuman yangi davr, u umuman programma yoki shu yangi ikkinchi miya deb o'sha shunaqaligi ko'chyapti. Ajoyib jarayon, bir tomondan qiziq jarayon. Chunki biz maishiy masalalar bilan qorishib ketdikda, ya'ni inson to'laqonli ilm bilan yashamayaptida, pul topish kerak va hokazo muammolari bor, oilaviy urf odat, ya'ni bular bilan odam ana ko'p qoladi, chuvalashib qoladi va anglab yetmagan narsasini tez esdan chiqaradi. Bu yozish o'sha anglab yetishni xohlangani uchun yozib qo'yadi. Anglab yetgandan keyin kerak emas rostdan. Tushungungacha, ya'ni bu yodlash yoki xotiraga deyarli bog'liq emas, chunki anglab yetilgan narsa xotiraga muhtoj emas. Chunki boshqa bilimlar bilan bog'lanadi. Ya'ni mana shu bog'liqlik muhim. Bog'lanmasa bu demak bilim emas, bu xotira. Agar biz raqamni o'zini yodlasak, bu demak xotira, lekin biz agar ruchka bilan bloknotni bir-biriga bog'lay olsak, bizda haqiqiy bilim vujudga keladi. Shu nuqtai nazardan qaysidir ma'noda jarayonni tezlashtirish uchun yozishni qulay tomonlari ko'p. Ha, agar u xotirangizda qolmasa uni anglash ham bo'lmaydi aslida. Agar yodlab qola olmasangiz biror bir so'zni, shu ma'lumotni o'zi anglamagan holatda agar yodlab qola olmasangiz yoki yozib olmasangiz uni anglash ham bo'lmaydi aslida. Ha, demak mana birinchi bosqich xotira bo'lyapti, keyin anglash, keyin tushunib yetish. Uchta bosqich. Hozir o'sha birinchi bosqichda o'zi xotira tak-taksiz, chunki maishiy masalalar bilan miya to'ppa-to'lla. Demak, esdan chiqib qolmasin deb yozib oladi, keyin anglaydi, bo'ldi. Keyin u narsani miyada o'zi obrabotka qilib qachondir tushunib yetadi. Bu xuddi shakarni mutlaq inkor qilib bo'lmaydiganga o'xshash bir murakkab narsa bu. Yozuv. Insonni har bir hujayrasini tik ushlab turadigan modda-ku axir shakar. Shunga o'xshagan narsada bu ham. Aslida yozuv muhim, chunki o'zi inson bilim olishi qalam bilan deyilganda, biz unga qalam bilan o'rgatdik. Nimaga qalam? Nima uchun qalam misol uchun? Odam eshitib, boshqa yo'nalishlardan olishi mumkin, lekin aynan qalam yetilganda aslida. Bu yaxshigina message deb qarayman, misol uchun biz unga qalam bilan o'rgatdik. Ya'ni ilm qilinishlar aslida hammasi yozuv bilan bog'liq, misol uchun. Shunchaki anglaganingiz va miyangizda qolib ketgani u juda katta narsani hal qilmaydi. Avloddan avlodga qoldirishdi ham yo'li. Olimlarda o'zi to'g'ri yozmagan, masalan, Jaloliddin Rumiy hazratlari Masnaviyni yozmagan, lekin shogirdlari Salohiddin Chalabiy yozgan o'zi. Ustozdan eshitib, bayt aytsa so'zma-so'z yozib qoldirgan, misol uchun. Qaysidir ma'noda ustozlarga ana qilib qoladi, shogirdlarga oddiy masalalarni tushuntiradi, lekin u jamiyat uchun juda katta mavzular bo'ladi. Balkim shu uchun yozmas ular. Ya'ni bu oddiy-ku deb misol.